Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana yuk berdik, chiqib ketyapti. Bugun 2 noyabr. Sizlarni narx navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Paxtalar bilan. Bu 12 ga 4 degani 11 chiqadi. 115 ming so'm narxi. Bu plyus 4 dan qalini. Buni narxi 160 ming so'm. Kelishtirib beramiz. Mana 12 ga 12 dan qalinrog'i, ya'ni 4 dan qalinroq. Bu 11 chiqadi, bu 4 4 1 4 2 ko'rsatadi. Buni narxi.